Bugün tümanımızdaki xalq ta'lim bo'limiga qarashli 24-uchinchi umumta ta'lim maktabida 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumi start oldi. Biz amin bo'ldikki, 1-chi mavsumda haqiqiy mahalladagi student respublika miqyosida yutib keldi. Chunki bu Sobitov Akmal degan bolamiz hech qanday bir tanlovlarda qatnashmagan bola. Oddiy bir korxonada ishchi bo'lib, xodim bo'lib yurgan yoshimiz tashabbus bilan shu tashabbusning ichida bo'lib turib, respublika miqyosida faqat o'rinni egalladi. Bu ham bir qaysi ma'noda iste'dod borligini ko'rsatib beradi. Va biz yana bir bor amin bo'ldik deymanki, mana shu qarori juda ham to'g'ri. Mahallabay ishlash tizimi bizga juda ham kerak ekanligini yana bir bor isbot qildi. Tumanimizdagi 68 ta mahallalarda bugun hamma mahallamizda stol tennisi musobaqasi start oldi. Mana bugun sanoat mahallasidagi yoshlarimiz o'rtasida o'tkazilyapti. Bu kabi tanlovlarimiz bizda har kuni jarayon davom etadi. Endi xudo xohlasa 12 sentyabrda shaxmat shashka mana shu tarzda ketaveradi. Har kunlik tadbirimiz 5 bosqichdan o'tishadi, ya'ni mahalla, sektor, tuman, viloyat hamda oxiri respublika miqyosida oxirgi o'sha musobaqada faol ishtirok etishadi. O'ylaymanki, mana shu bugun o'tkazilayotgan mahalla bosqichida faol ishtirok etayotgan yoshlarimiz respublika miqyosida faxrli o'rinni egallashadi. Mavsumini ochilish marosimi bo'lmoqda. Va 2-chi mavsumini stol tennisi yo'nalishi mana bugun bizning maktabimizda, mahallamizda o'tkazilmoqda. Men stol tennisiga qiziqardim va ariza tashladim va ishtirok etdim. Ishtirok etganimdan juda mamnunman. Yurtboshimizga, shu tashkillashtirayotgan barcha yetakchilarimizga katta minnatdorligimni bildiraman.